Cenk Ustası. Başrolde Jet Li, Yen Va, Crystal Kwok. Prodüser ve rejissör Sui Hak. Jane, yaxshi chiqish bo'ldi. Qoyil Jane. Rahmat, katta rahmat. Rahmat. Nega bunday qilding, yaramas qiz? Bu men emasdim. Atayin qilding. Meni turtma. Bo'ldi, bo'ldi, bas qiling, bo'ldi. Get up. Get up, Jane. Hey, you stop that young lady. Get up. Stop it! I said that's enough. Now quit. Poçi lumun giyohlari. Faqat barzangi bo'lganing uchun jang qilma deb necha marta aytdim. Mana endi jarohatlanding. Bu senga saboq bo'ladi degan umiddaman. Xo'sh, og'riqqa chiday olasanmi? Nimalar deyapsan o'zi? Xo'sh, sina. Og'riq yo'qoldi. Harakatlanyapti. Endi yaxshimisan? Ana endi do'konni yopsam ham bo'ladi. Juda yaxshi. Rahmat, doktor. Qoyil, zo'r. Yigitcha, shoshilib mushlashmaslik kerak. Meni yoshimga yetsang, keyin tushunasan. Shoshilmay harakatlan. Shunda hayot yanada yaxshi bo'ladi. Qo'lni to'g'rilash 45 dollar turadi. Tushunarlimi? Menga qara, doktor. Bu seni o'g'lingmi? Yo'q, meni katta shogirdim. Bu yerga kelishini aytgandim. Lekin rozi bo'lmadi. Ha, mayli. Ha, tushunarli. Unga bu yerda yashashga ruxsat olib bera olmayman. Shunga noqonuniy yo'llar bilan bo'lsa ham kel dedim. Lekin u qo'rqyapti. Qo'rqoq. Bu dorilar og'riqni yo'qotishga yordam beradi. Kuniga bitta-bitta ichasan, xo'pmi? Ha. Bitta-bitta. Tushundingmi? Yaxshi. Tushundingmi deyapman? Bo'ldi, tushundim. Yaxshi. Jinorsan, barzanga. Bari bir gapimni tushunmadi. Og'ayni, katta rahmat. Keyin ko'rishamiz. Yosh bolalar. Annam, tanlov keyingi oyda bo'ladi. Senga ancha bor qatnasha olmaysan. Bu adolatdan emas. Menga shu ish kerak. Bunday qila olmaysiz. Yo'q, qila olaman. Hozir bu tanlovda qatnashish imkoniyatidan ayrilding. İstalgan paytimda boshqa farroshni yollashim mumkin. Bu muammo emas. Kechir Anna, lekin sen ketishing kerak.
Qayoqda juftliklar, dengiz uzra. Ufq tomon suzib bormoqda. Ular hamon. O'tgan yili mendan saboq olib, keyin g'oyib bo'lding. Nima men bilan o'ynashmoqchimisan? Qariya, seni bellashuvga chaqiraman. Biz xitoyliklar ustozni bellashuvga chorlamaymiz. Bu Amerika Xitoy emas. Ko'p gapirib vaqtim olyapsan. Undan ko'ra jang qil. Menga qarshi chiqmoqchimisan? Nega endi do'konimni vayron qilyapsan? Bo'ldi, to'xtat. Qanol. Jang ustalarini mag'lub etganman. Sendan keyin Xitoyga borib, boshqalarni ham yer tishlataman. Bu meni maqsadim. Xo'p, mayli. Uni uringlar. Urunglar. Bo'ldi, ketdik. Xo'jayin, ular qochib ketdi. Ketaver! Menga e'tibor qilma, ular yetib olishadi. Jin ursin, o'zimning muammolarim ham yetarli edi. Hey, meni tushunyapsanmi? Shifokorning oldiga borish kerak. Shifokorga, tushunyapsanmi? Shifokor. Shifokorni kerak yo'q. Men o'zim shifokorman.
Diqqat, shoh bekat, shahar markazi. Hoy, ana uni qara. Ana uni ketvorganga qara. Nima deyapsan? Qariyalarga tegma. Qo'ydi shunaqa-ku. Hey, ana u xitoyliga qara. Uni puli ko'p bo'lsa kerak. Ketdik. Hey, sog'misan? Oy, la'nat. O'g'ayni mashinani o'taldi. Hozir ko'ramiz. Latyapsan shekilli. Ye, hey, sumkani o'g'irlashdi. Hoy, to'xta. Hoy, to'xtang. Sumkangizda pullar yo'q. Xitoy tilini bilasizmi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi o'zi, ha? Tinchlikmi? Yosh yigitchani sumkasini o'marishdi. Ha, xonim aytmoqchiki, sizni o'marishibdi. Buni u siz ham bilaman. Unga ayting. Ha. Hoy, portladiga. Bo'ldi qal, bo'ldi qal. Qara, sumkada nima bor? Och, nima bor ekan? Hozir, hozir mana ochamiz. To'xtang. Mo, jinoyat qilmas. Qayda? Qayda? Voy! Bola qol. Gazimos. Hozir yetib oladi. Ey, xudo, shunaqa ham qaytishsanmi? Yo'ldan qoch. Nima qilyapsan, ofitser? Ey, xudo! Voy, ko'zingga qara. Xudoy, yugurishini qara. Bunaqasini kech ko'rmagandim. Yeta olmaydi. Xavotir olma. Nima qilyapti? Ey, Xudoyim! Sumkamni o'g'irladinglar, rablahlar. Biz ko'rgan eng g'aroyib odamsiz. Iltimos, bizga ham sharq yoki kurashni o'rgating. Endi afsusdamisiz, ha? Bo'pti, boshqa o'g'irlik qilmanglar. Bu safar qo'yib yuboraman. Keting. Keting. Ustoz, iltimos. Bizni shogirdlik qiling. Juda afsusdamisiz. Qilgan ishingizdan pushaymonmisiz? Butun shaharni yugurib chiqishimga to'g'ri keldi-ku. Nima, poyga mashinasimanmi men? Ustoz. Axir ketinglar deb aytdim-ku, nega hali ham tiz cho'kib o'tiribsiz? Turinglar. Ustoz, shogirdlik olasizmi? Xo'p, xo'p, xo'p. Ustoz, hali ham shu yerdamisiz? Xo'p, xo'p mana. Salom, xitoylikmisiz? Ha, ha, ha. Ko'rganimdan xursandman. Kelishim bilan meni o'marishdi. G'alati o'g'irlar ekan. Oldin o'g'irlab, keyin qaytarishdi. Keyin ortimdan quvishdi. Mana shunaqa voqealar bo'lib o'tdi. Nimalar deyapsan o'zi? Qayerga borishingni ayt. Meni ishimdan chalg'itma. Nima? Tushunmadim. Men ishlayapman. Seni manziling bormi o'zi? Hammasi shu yerda. A, yaqin atrofda ekan. 10 daqiqada yetkazaman. Meni uchratganing seni omading. 20 yil oldin senga o'xshab shu yerga kelgandim. Ingliz tilini bilmasdim. Hech kimni tanimasdim, qiyin bo'lgan. Qayoqqa borishni ham bilmasdim. Hey, hisoblagich ishlamayapti. U majdi ham yalqo, ishlashni xohlamaydi. Uni urish kerak. Ko'rdingmi? Ishlab ketdi. Bunga qara, hisoblagiching aqldan ozibdi-ku. U buzilganmi deyman? Buzilmagan, jin ursa. Ortga qishlog'imga qaytishni xohlamayman. Yegani ovqatim, ishim, yo erkinligim ham yo'q edi. Menda 20 dollar yetsa kerak. A? Ana, ko'rdingmi? Tezda olib kelaman dedim-ku. Nima? Aqldan ozdingmi? Hisoblagiching juda tez yuryapti. Hoy, ahmoq hisoblagich. Ta'zirini berib qo'yishim kerak. Nima, meni chuchirmoqchimisan, baqaloq? Ey, nima qilyapsan, hoy? Bo'ldi, men ketdim. Mendan boshqa pul ola olmaysan, xo'pmi? Taksida yurish samolyot chiptasidan ham qimmatmi? Hisoblagichim doim muammoga tiqadi. Bundan xavotirlanma, biz xitoylikmiz.
Bu meni hisobimdan. Ustozimni topgach senga pulini beraman, xo'pmi? Hozir olib chiqaman. Nima balo gapimni eshitmadingmi? Pulini to'lashing shart emas. Nima? Sen menga ishonmayapsanmi? Bo'pti, pulni olib chiqaman. Sumkam senda qolsin. Mana, menga ishonishing mumkin. Nega bularni menga beryapsan? Sumkangni boshimga uramanmi? Xitoycha, inglizcha tushunmaysan shekilli. Sumkangni keragi yo'q, bularni ol. Ol deyapman. Bo'pti. Sen Xitoy tilini tushunmaysan. Yana so'raganimda Xitoylikman deding. Hisoblagichingga bir qara. Nima bu, limuzinmi? Jin ursin. Ustoz? Jack! Takam aka, nima bo'ldi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Men ketishim kerak. Yo'q, yo'q, yo'q. Shu yerda qolasiz, xo'pmi? O'tiring. Xo'p. Hammasi joyida. Xo'sh. Bu necha boring? Bu nima? Bankka ijara haqqimni to'lab qo'ya olasanmi? Ushla. Yo'q, kechirasiz. Yolg'iz qoldingiz, uyda uzodasiz. Buni ola olmayman. Men boshqa ish topa olaman. Chunki amerikalikman. Men uchun muammo emas. Pullaringiz kerak emas. Pulni to'lamasam, ular do'konimni yopishadi. Sizda qolsin. Sizdan pulni olmayman. Tushundingizmi? Sizga yordam bermoqchiman xolos. Pulni tutqazishni bas qilsangiz-chi? Mana buni ichib oling. Hay, gapni qisqa qil. Yordam bermoqchimisan? Yo'q, yo'q. Baribir tilingni tushunmayapman. Suvni ber. Hey, nima qilyapsizlar? Nega eshikni mixlayapsiz? Ha, sababimni o'ynama. Buni mas qilda politsiyani chaqiramiz. Bas qiling. Xonim! Hey! Bitta muammo chiqdi. Qo'ng'iroq qilaman. Xayr. Muammo chiqdi. Bu yigitcha hozir do'kondan chiqdi. Kechirasiz. Yordam bera olamanmi? Ha? U nima qilyapti, xayrom? Eshikni siz buzdingizmi? Bu taqiqlangan. Kirish mumkin emas. Meni gaplarimni tushunyapsizmi? Ingliz tilida gapirasizmi? Iltimos. Bu yerda endi gapirish navbati meniki. Bu ustozimning do'koni. 10 soat Gonkongdan uchdim. Tushunyapsizmi? Uchdim. Tushunyapsizmi? Uchdim. Va shu yerga keldim. 10 soat samolyotda. Boshim aylanyapti. Boshim. Ko'nglim behuzur bo'ldi. Mashinada keldim. O'g'irlashdi. Ha, yugurdim, chopdim, ta'qib qildim va ularni tutdim. Keyin katta baqaloq. Xitoylikmi? Ey, ha, hisoblagich esa yuguryapti. Gaplarimni tushundingizmi? Hisoblagich. Ha, juda tez, tez. Gaplarimni tushundingizmi o'zi? Ha. Meni kim deb o'ylayapsiz? Yosh bolaga o'xshayapmanmi? Hech kim ursin. Gapimni tushunishmayapti. Bunga qarang. Nega meni gapimni tushunishmayapti? Hey, aqldan ozgan janob. Takka kim bo'lasan? Men uning shogirdiman. E? Nima? Xitoy tilini tushunasanmi? Nega buni ertaroq aytmading? Sen yaponiyaliksan, deb. Do'kon allaqachon yopilgan. U yerga kirish mumkin emas. Bu ustozimning do'koni. Nega politsiya uni yopdi? U mushlashgandi, keyin g'oyib bo'ldi. Mushlashib g'oyib bo'ldimi? O'sha odamligi aniqmi? Janob Tak shumi? Ha, rasmdagi aynan u. Qaysi biri sensan? Hey, ana u chiroylisi. Bu meni bolaligim. Sen qo'shilmay tur. U hatto boshqa manzilni yozmagan. Senda xati bormi? Bankimizdan bitta jo'natilgan. Takamaki biznesni ochish uchun bankimizdan qarz olgan. Yo'qolganiga bir necha hafta bo'ldi, boshqa choramiz qolmadi. Bir necha hafta bo'lmasa do'konni yop qo'yasizlarmi? U o'tgan oyda pul to'lamadi. O'tgan oyda xolosmi? Ha.
Bir oyga xolosmi? Azziq nalar. Axir Xitoyliksan-ku. Unga yordam ber. Unga yordam berganman. Men bank menejeriman. Uni kafili men bo'laman. Biror nima bo'lsa men javobgarman. Xavotirlanma. Men ustozimni albatta topaman. Bo'pti. Yangilik bo'lsa qo'ng'iroq qil, xo'pmi? I? Xitoycha isming bormi? Bilasanmi? Menga farqi yo'q. Kechirasiz? Ko'rdingmi uni? Olifda. Eshikni tuzatib qo'yinglar. Qilishni shu yerda qoldir, tentak. Axir u seniki emas-ku. Buma. Uni olib qo'y. Sindira ko'rma, xo'pmi? Hey, bu yigitcha kung-funi yo mushlashni biladimi o'zi? <音>正在是一时刻，历经沧桑和许多波折，想知道那里才有真正的快乐。人生路它本来坎坷，它充满了痛苦和挫折，没有付出怎能期待获得？往事虽已不堪回首，有些事情。 我们应该记得，人生其实就像潮起潮落，谁没有尝过失败的苦果？就算犯错，我们也要勇敢的醒来过。我知道人生就像潮起潮落，在艰苦之中肯定自我，我愿意用我真挚感激。 Ustoz Joni.正在是一时刻，历经沧桑和许多波折，想知道那里才有真正的快乐。人生路它本来坎坷，它充满了痛苦和挫折，没有付出怎能期待获得？往事虽已不堪回首，有些事情。 我们应该记得，人生其实就像潮起潮落，谁没有尝过失败的苦果？就算犯错，我们也要勇敢重新来过。我知道人生就像潮起潮落，在痛苦之中肯定自我。我愿意用我真挚感激。哎，不，stop，马西拉，停，停，停，停。 Ustoz. Ustoz-ku. Ustoz. Ustoz, sizni rostladik. Ustoz. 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 Assalom. Qo'ysangiz, ustoz. Istalgan joyga olib boramiz. Qayoqqa ayting. Ha, albatta olib boramiz. Qani yuring. Istalgan joyingizga olib boramiz. Qayoqqa? Buyuring, ustoz. Shovqin solyapsiz. Xuddi dafn marosimidek. Ha. Ha, zo'r. G'alati joy ekan. Hayvonot bog'iga o'xshaydimi? Meni uyim, seni uying. Qarang, hamma shu yerda. Shu yerda ovqatlanamiz. Shu yerda uxlaymiz, ustoz. Boshqa ustoz demang. Aks holda burningizni qonataman. Ustoz yo'q, kung-fu ham yo'q. Kung-fu yo'q. Ha, bo'pti ustoz, kung-fu yo'q. Tamaddi qilishga nima deysiz? Jinursun og'ay. Lochilar shu yerda ekan-u. Voy yaramas. Tezda qoch kerak. Qochdik. Qoching. Yaramas la'natlar. Ablah qochdik. Xudo. Yana ular. Deymiz shekilli. Qoching. Ushla. Yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Menga tegmang. Adamni ber. Menga tegmang. Ushla. Ay, yaramas ablahlar. Qolmoqchi bo'lsangiz pul to'lang. Axir yaqinda pullarni bergandik-ku. Pulni bergandik-ku. Ko'chaga qanday chiqamiz? Axir vietnamliklar hamma ish o'rinlarini egallashdi. Xitoy restoranlarida hatto idish yuvishni ham bizga ishonib topshirishmaydi. Bizga tanaffus berishingiz kerak.
ishonib yig'lab yuboray deyapman. Biz ham shu atrofda yashaymiz. Gaplaringa ishonmaymiz. Tushunarlimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Mana senga. Battar bo'l. Yaramas. Mana shunaqa bo'ladi. Ovsan. Ey og'ayni, oyoqlarimni o'pasan. Keyin o'sha Meksikanga qaytib ketasan, tushundingmi? O'sha la'nati Meksikanga. Tushundingmi meni? Nimani o'ylab qo'yganingizni bilmayman-u, lekin hammangiz 3 kishiga qarshi chiqyapsiz. Bu to'g'ri emas. Ularni qo'yib yuboring. Bu xitoylik oshpazmi? Qo'lga oling uni. Voy! Hozir mendan ko'rasa. Adamini berish kerak. Qadidan oshib ketdi. Qani, kel oqqa. Zo'rmisan shunaqa? Qani, mana u. Sizga kufuni o'rgat, bizga o'z uyimizga qaytishimiz kerak. Shu yerda yashashda davom etsangiz muammoga yo'liqasiz. Ammo sizga kufuni o'rgatmayman. Voy! Hoppa! Voy! Endi nima qilamiz? Xitoyda qiyin ekan. Jin ursin. Obo. To'xta, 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 shu yerda. Orqa tomondan sezdirmay kiramiz. Ya. Yopaq ekan-ku. Obbo, endi nima qilamiz? Jim, jim, ovozingizni o'chiring, jim. Kim bor? Xo'p, jim, jim, jim. Ustoz, ustoz. Ha? Ustoz. Salom. Salom. Mana keldi. Ishlaring juda to'planib ketdi. Williamson jildlari va kechagi hujjatlar stolimda bo'lsin. Hoziroq chaqon qimirla. Tezda meni xonamga. May. Nima bo'layotganini hamma biladi. Chunki ikkimiz ham xitoylikmiz. Boshqalar senga o'zgacha munosabatda ekanimni bilishini xohlamayman. Bu yer Ummonga o'xshaydi. Nahanglarga to'la ekan. Tezda suz olmasang seni yeb bitirishadi. Meni muammoyimni tushunib turgandirsan. Mr. Lee, Miss Parkhouse is here. Jory. Ne? Why why they? 吹走鱼啊? Come in. Siz ketinglar. Bu yerdan ketinglar dedi. Bizni tinch qo'yinglar bo'ldi. Tinch qo'y bizni. Hoy hoy bo'ldi hozir. Hoy bas qiling. Bo'ldi to'xtang. To'xtang. Bas qiling dedim. Ustoz. Bo'ldi. Ustoz, u narsalarimizni o'g'irlayapti. Mushlashmang, yo'q. Lekin ular do'kondagi narsalarni ketishyapti. Shunday davom etsa o'zim sizlarni haydayman. Bas qiling.
Yana senmi? Yana qonunni buzyapsanmi? Ha? Nega bu yerga kela olmayman? Bo'l, politsiyani chaqir, tentak qiz. Qani o'tir. O'sha do'kon ustozimniki deb aytdingiz. Uni topa olmayapsiz. Shunga o'sha yerda yashayapsiz, to'g'rimi? To'g'ri. Oshqozondagi og'riqdan aziyat chekyapsiz. Shu yeri og'riyaptimi? Oshqozon. Oshqozon pardasiga nimadir bosyapti. Shunga og'riyapti, to'g'rimi? Ha. Tilingizni chiqay. Boring. Oxirgacha chiqaring. Aha, yuqoriga qarang. Qovoq ostida oq dog'lar bor. Oshqozon yarasi bor. Demak, uqalash yordam beradi. Hozir qilib qo'yishim mumkin. Maylimi? Ha, bo'pti. Ko'zlaring sarg'aygan. Boshqa ishmi? Bosim oshgan nuqtani bosamiz. Nafas ol. Yaxshi, chiqar. Nafas ol. Chiqar. Yaxshi. Oshqozonni nuqtasi aynan shu yerda. Mana, og'riyaptimi? Og'riyapti. Ha, mana shunday. Yuqoriga 3 marta. Tizza ostidagi bosim nuqtasi. Mana, endi sezyapsanmi? Aha. 3 marta o'ngga va 3 marta chapga. Buni o'zing bajarsang ham bo'ladi. Yuqoriga 3 marta, o'ngga 3 marta. Juda ajoyib. Ha. Chap qo'l bilan oxirgacha. O'ng qo'l bilan 36 marta bajar. Og'riq yo'qolyapti. Bo'ldi, hamma bajaradi. Chapga soat mili bo'ylab aylantiramiz 36 marta. Ha, hamma qilsin. Bo'ling, hamma bajaradi. Tugatgach teskarisiga aylantiramiz. Yana 36 marta aylantirasiz. Shunday qilamiz. Soat miliga teskari. O'zingizni yaxshi his qilasiz. Minnatdormiz. Hammas joyida. Sog'lig'ingizni asrang. Kelishdikmi? Rahmat sizga. Ha, aytmoqchi, ana u xonim arizasini qaytarib oldi. Ketsangiz bo'ladi. Hoy. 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 Hoy, bu odamni hech ko'rganmisan? Bu odamni ko'rganmisan deb so'rayapti. Bir daqiqaga, unga aytishingizni xohlayman. Bizga uni yordami kerak. Bu odamni hibsga olishimiz kerak. Mushlashib, ko'plab odamlarni qo'rqityapti. Odamlarni do'pposlayapti. Jinoyatchini qo'lga olishimiz kerak. Unga ayting. Bo'la qoling. U odamlarni kaltaklayapti. Politsiya uni tuzoqqa tushirishingni xohlayapti. Uni jinoyat joyida qo'lga olishmoqchi. Tushunyapsanmi? Hey, bu ayolga ayting, bu odamni ko'rmaganman. Ustozim haqida bilaman dedi. Meni vaqtim yo'q. Ayol u bilan jang qilaversin. U mohir jangchi. To'xta, to'xta, vaqtimni yo'qotdimmi? Nega qo'pollik qilding? Ustoz, hoy, seni ozod qildim. Qutqarib qoldim. Rahmat aytmaysanmi? Meni ishim do'konni asrash. Agar shunday qilmasam, ishim zarar ko'radi. Axir sen tufayli meni qamashdi. Nega axir qo'yib yuborishdi-ku? Kechirim so'rab senga yordam bermoqchiman. Ustoz hozir qayerda ekan? U sog'omon bo'lsin-da. Uni qayerdan topaman? Boshqa yigitlarga o'xshab mushlashib, xitoyliklar nufusiga putur yetkazyapsan. Kim putur yetkazyapti? Senmi? Yoki men? Noto'g'ri tushunma, ammo meni tinch qo'y. Do'konni asrasang bo'ldi. Tentak qiz. Xayr, ko'rishguncha. Kechirasiz, chiqaman. Ko'rdingizmi? Bo'ling, harakatlarimni takrorlang. Qana bo'la qoling. Bu yerda ustozning takka o'xshaganlar ko'payib ketdi. Bir nechta usulni o'rganadi-da Amerikada yangi maktabni ochadi. Sharq yakka kurashi yordamida mo'may daromad topishni o'ylagan bo'lsa kerak. Ustozim haqida bunday demang. Seni ustozingda xarita yo'q. Haqiqiy kung funi bilmaydi. Kun, labay. Ana u yerga tur. Bola qol. Unga harakatlarni ko'rsat, bol. Sakrashlar himoya usuli, qo'llar himoya holatida, ajdar bilagi. Mana shu harakatlarni ko'rib qo'y. Zarba berish sharq yakka kurashlarining asosi. Buni ustozingga ham ko'rsatishing mumkin. Yosh yigit.
yaxshi haqiqiy kungfuni o'rganishni maslahat beraman. Bugundan boshlashing mumkin. Rozi bo'lmasang, bizga nimani bilishingni ko'rsatib qo'y. Nimaga qodirligingni ko'rsat. Unga qarshi turayman. Ha. Kun. Xo'p, unga qattiq ziyon yetkazma. Sizlar esa shug'ullanishda davom etinglar. Qani, bo'linglar. Xo'p, xo'p, qani bo'linglar, bo'linglar. Qani, bo'l, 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 bo'l. U bilan jang qilishimni istaysizmi? Hazillashyapsizmi? Seni ogohlantiryapman, xolos. Oqtanli bo'lganingda senga vaqtimni sarflamasdim. Hay, hay, nega ortidan urding? Jang qilishimni aytdingiz-ku. Beladan pastga ur demadim. Qayerga urishimni xohlaysiz? Beladan yuqoriga. Ustozing beldan yuqoriga dedi. Qo'yib yubor. Qo'llarini ushlab tursang jang qila olmaydi. Ustoz, sen noshud. Maktabdan haydalding. Qani, yo'qol. Bor. Yo'qol dedim. Hey. Haligi sen ham yo'qol. Qani bo'la qol. Nega qarab turibsizlar? Hey, ustoz. Ustoz, yini topdingmi? Bu yerda qolish muddatim tugab qoldi. Hey, shoshma. Hey, to'xta! Bu meni Bostondagi qalliqimga o'xshar ekan, bizni chaqiryapti. Hey, to'xtang! Ey, yaxshisi bu yerdan ket, aks holda seni yer, Avsar. Bu Joniko, qarang, jurnalda uni rasmi bordi. Bu joyi, Joni! Avsar. O'g'ida, shunga dastxat qo'y. Maus uchun, men uchun, ha, ajoyib, ha, ha, aynan shunday. Bu g'aroyib, juda soz. Ha, ha, ajoyib og'ayni, juda yaxshi, rahmat og'ayni. Nima qilyapsan, ahmoq? Ey, rahmat! Maqtanib yuraman. Hey, to'xtang! Hey, pochilam! Yo'lbars, bu yoqqa kel. Ularni kirishiga kim ruxsat berdi? Bilmayman. Sen bilmasang, unda borib so'ra. Men haligi bu yerga seni jangga chorlash uchun keldik. U nima dedi? Sendan so'rayapman, nima dedi? Bizni jangga chorlashyapti. Jangga? Seni jangga chorlashga keldik. Bittangiz yo hammangiz bilan jang qilamiz. O'zing tanla. Xitoydan kelib, jang qilishni oqtanlikdan o'rganib olib mushlashaman, deyapsanmi? Yo'lbars, uni ta'sirini ber. Xo'p, bo'ladi. Bo'ldi Joni, bo'ldi, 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 to'xta dedim. Joni, bo'ldi, bas qil. Bo'ldi, to'xta. To'xta. Sharq yakka kurashini o'zimizga moslashtirdik. Maktabimizga kelmoqchi bo'lsangiz, marhamat, qabulxona bilan bog'laninglar. Tushunarlimi? Takamaki. Takamaki, qarab yuboring. Ustoz. Seni tanimayman. Ustoz, eshikni oching. Dengizda qayiq bir tekisda suzyapti, suzyapti, suzyapti. Ustoz, doim harakatda. Ustoz, ustoz, oching. Uzoqlardan kelyapti. Ustoz, eshikni oching. Kelyapti. Iltimos. Ustoz, u hamisha. Ustoz, suvda kezyapti. Eshikni oching. Ustoz. Eshikni oching, ustoz, iltimos. Meni tinch qo'yinglar, uxlamoqchiman, dam olgim kelyapti. Yo'q, meni tinch qo'ying. Ustoz, eshikni oching, ustoz, ustoz. Hey, hey, bas qil, ablaq. Bu sen pulini to'laysan. Hey, qizaloq, menga qara, ustoz juda mashhur odam. To'g'rimi, ustoz? Nega meni ustoz deyapsan?
Seni shogirdlikka olmaganman-ku. Haqiqiy ustoz ichkarida o'tiribdi. Ko'rdingmi? Nimani ko'raman? Ko'rding ustozni. Yana ustoz deyapsanmi? Jim bo'l. Jim bo'linglar. Pochi lamni bilasizmi? U yonib ketdi. Faqat pesh lavhasi qolgan xolos. O'sha yozuvni olib Gonkongga qaytaman. Bo'ldi, tamom. Ketdim. Pochilamni yoqishdimi? Yo'q, deyarli yondi. Sen yolg'onchi bola. Ustoz, asabiylashmang. Siz g'oyib bo'ldingiz. Bankdagilar do'konni yopib, hamma giyohlarni olib ketishdi. Nima qilay? Olib ketishgan bo'lsa, endi menga kerak emas. Yo'qol. Ustoz, bas qiling. Kiring, ustoz. Giyohlar? Ustoz, yaralandingizmi? Ishing bo'lmasin. Kechirasiz, Takam aka. Ular do'stingiz deb o'ylabman. Ustoz, qizni haydab chiqaraymi? Meni ustoz deb chaqirma dedim. Sen ham meni ustoz dema. Ustoz, ustoz. Jim bo'l. Sen jim bo'l. Tashqariga. Biron tez inglizchani tushunasizmi? Qani tashqariga. Nima? Ey, ey. Bo'ldi, jag'ing chiqarib qo'ydi qilinglar. Bas qilinglar. Yetar. Bo'ldi, ushlashmang. Bas qiling. Ushlasang chiqing. Ushlona. Ushlashmang dedim. Qilich. Chiqing bu yerdan. Chiqing. Hey, ular tashqariga jang qilgani ketdi. Ketdik. Ustozni kim oyoq qilamiz? Yo'q, ketmaysan. Ustoz. Ustoz. Hali ham ustozim deb hisoblayapsanmi? Menda hech nima qolmadi. Bu yerga nega kelding o'zi? Kelishni xohlagan edim, lekin vizani ola olmadim. Men kuta olmadim. Sayyohlik vizasi orqali keldim. Bu yerda ko'p ishladim. Faqat shogirdlarim tufayli shunday qildim. Ularga yo'l ochish uchun juda ko'p mehnat qilishga to'g'ri keldi. Ustoz, bizni qabul qilishgan joyga boramiz. Boshqa choramiz yo'q. Agar bu bizga bog'liq bo'lganida, bu yerga kelmasdik. Ko'rganlarimdan aytishim mumkinki, bu yerda u qadar yaxshi emas. Ularga bir qarang. Ular bizdan-da yomon. Ustoz, iltimos qilaman. Qo'rqsang, umuman bu yerga kelmasliging kerak edi. Bu yerda sizga qiyin bo'lyapti. Nega endi ortga qaytmaysiz? Ortga? Qayoqqa qaytaman? Bolaligimdan buyon bir joydan ikkinchisiga ko'chib yuraman. Qayerga qaytishimni xohlaysan? Gaplashish xohlasang tashqariga chiqamiz. Amerikaliklar oldida tintaydek ko'rinmaylik. Men bilan xitoy tilida gaplashma. Sen yaramas ablaqsan. Seni hamma yaxshi biladi. Senga ishongan yagona ahmoq men bo'pman. Lanata. May. May, may. Sen kim bo'lding? U nima dedi? Tushuna olmadim. U onangni so'kdi. Iltimos, juda og'riyapti. Voy, xitoy tilini bilasanmi? Xorijlik deyapman seni. Qattiqroq qayirsam, qarsillaydi. Xo'sh, nima qilay? Qo'lini sindirishing mumkin. Oramiz ochiqligini ham ayt unga. Hoy, xorijlik olibdi. U oramiz ochiq deyapti. Eshitdingmi? Tushlikka taklif qilgani keldingmi? Yo'q, pulni to'lash uchun keldim. Men tushlikka taklif qilaman, keyin to'laysan. Uni nima qilay? Uni parchalab tashla. Ha, hey og'ayni, hozir parchalab tashlayman. Atrofda odamlar ko'p, hech nima qila olmaysan. Bye-bye. Hey, ana bu boshlig'ing g'irt ahmoq ekan. U shunga loyiq edi. U seni boshlig'ing. Shunga endi ishdan ayrilganga o'xshaysan. Ha, hayot davom etadi. Hey, tinchlikmi? Meni mashinam. Hey, og'ayni. Olib qochyapsan? O'chin, ursal, qochdik. Mashina ularga qiziq bo'lmasa kerak. Hey, ehtiyot bo'l. Tezroq bo'l. Nima qilyapsan o'zi? Hozir buni o'ylashni vaqti emas. Tezda mashinaga o'tir. Bo'la qol. Tezroq.
Ey ablah! Endi qo'l g'ichting la'nati. Ehtiyot bo'l. Sen ustoz takni shogirdisan. Sen bilan jang qilaman. U ham qocha olmaydi. Nima bo'ldi? Tezda o't oldir. Mashinam pachoqlandi. La'nat. Yoqtirmagan ish bilan bandman. Nima ham derdim? Bir qo'shiq ham bor-ku. Tanang sariq rangda, sochlaring qora. Bu ajdarning ramzlari. Ajdar esa sayoz suvda suzmaydi. Xitoyliklar o'z an'analariga mos keladigan joyda bo'lishi kerak. Hamma odamlar yaxshi bo'lishini kutib yashaydi. Keyin o'z vataniga qaytishadi. Vataniga? Ha? Xo'sh, sen bu yerga nega kelding? Endi qaytib ketmoqchisan. Bu yerga moslasha olmadim. Moslasha olmading? Shunday. Nega endi moslasha olmaysan? Moslashishni o'rganish kerak. Voy, meni poyabzalim qani. Qo'lingda-ku. Bunisi mos, yana bittasi. Topishga yordamlashib yubor. Menimcha u suvda bo'lsa kerak-ku. Suvga tushdimi-kin? Uni topishga yordam ber. Qayerda ekan? Nega xavotirlanasan? Moslashishni o'rgan. Nima deyapsan, ofitser? Tentak voy. Mana senga. Kalitlarim qani? Ularni topa olmayapman. Uyga piyoda ketamizmi endi? Yo'q, ular mashinada. Nima, eshikni qulflamadingmi? Yo'q. Unda tezda eshikni och. Nega eshikni qulflamading? Amerika mashinalari o'zi qulflanadi shekilli. Unaqa emas, tentak voy. Nima qilyapsan? Mashina haydashni o'rganyapman. O'rganib olsam, o'zim haydayman. Bo'pti. Bu yerga o'tir. Kim? Menmi? Ha? Ha. O't oldirchi. O't oldiraymi? Ha? Ha, hozir. Orqaga yurish uchun ortga yurish kerak. Keyin esa oldinga yurasan, tushundingmi? Faqat ehtiyot bo'l, hoy, sekin hayda. Aha. Shundaymi? Ha? Ha, lekin tez qaydama. Boshqa tomonga burilma. Hoy! Nima deding? Oyog'imni bosib olyapsan. Tormozni bosmoqchiman. Bu qadar tez yurma. Sekinroq. Yo'q. Ha, mana shunday. Shoshma, yo'lga qara. Ortingga ham qara. Yo'q, ko'zgudan foydalan. Yo'lga qara, boshqa yo'lakka. Qaysi yo'lakka? Bu yoqqa yur. Chiroqni yoqishni unutma. Oldinga qara. Asabiylashma, xo'pmi? O'zingni erkin qo'yma. Yo'lga qarasang-chi. Bu qadar kulgili ko'rinmagandik. Nima qilamiz? Yo'lga qara. Voy. Jinursin politsiyachilar. Seni guvohnomang ham yo'q. Endi qamoqqa tiqishadi. Balki mashinani to'xtatarmiz. Nega to'xtatamiz? Yo'lni o'rtasidamiz-ku. Hozir to'xta olmaymiz. O'rnimizni almashtirsak-chi? Aha, rulni qo'yib yuborma, xo'pmi? Mashinani to'xtatma. Men o'tib olaman.
To'xtatinglar. To'xtang. Bu qanday ro'y berdi? Rulni qo'yib yuborma deding-ku. To'xtang. Nima qilay? Salom, zobit. Biror muammo chiqdimi? Yo'q. Balki nima qilayotganingizni aytarsiz-a? Xo'sh, biz bugun turmush qurdik. Rostdanmi? Honey. And who's driving? Me, of course. You wouldn't mind showing me your driver's license, would you? Oh, sure. 좀 해야 돼. 뭔 지금 맞죠? Here you go, officer. Wait right here. Hey, unga nima deding? Mashina haydashni o'rgatyapman dedim. Unda nega bo'sa olding mendan? Shunchaki, sababsiz. Bu muhim emas. Sendan bo'sa oldim, sen bo'sa olding. Do'stlar o'zi shunaqa bo'ladi. Bo'sa do'stlik ramzimi? Sizga jarima yozib beraman. Rahmat, zobit. Xonim, kelasi safar o'zingizni yoyaringizni xavfga qo'ymang. Sizga esa oq yo'l tilayman. Katta rahmat. Kuningiz yaxshi o'tsin. Sizni ham. Rahmat. Sendan qancha olishdi? Muhim emas. Ko'ray. Yomon gaplar aytganim uchun. Bo'pti, bu yerda nima bo'lyapti? Takamaki uchun giyohlarni izlayapman. Sizlar esa hamma yoqni barbod qilyapsiz. Hoy, qizaloq, bu ustozimning do'koni. Bu yerga kelmoqchi bo'lsang, oldin ruxsat olishing kerak bo'ladi. Hey, nega chiroy yo'liq? Qariya kelganga o'xshaydi. Lekin qariyani o'ldirganmiz. Ketdik, hozir ketdik. Bo'ldi, ketdik. Hey, bas qil. Bas qil dedim. Nima deysan? Hey, bo'ldi. Nima? Bo'ldi, bas qil. Hey. Uni xo'jayin oldiga olib boramiz. Hey. Orqaga. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Orqaga! Orqaga dedim. Yaramas la'nati. Qiz olib ket. Yaramas! Ow!
qimirlama. Qo'ling chiqibdi. Juda yomonmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Biz joy qilamiz. Anda qalayam ana u tomonda. Ana u, bo'ldi, bo'ldi, orqaga. Anna. Sog'misan? Lat yemadingmi? Hammasi yaxshi bo'ladi, tashvishlanma. Bo'ldi, bo'ldi, tinchlan. Tashvishlanma. Ha, unga ayt. Suyagi chiqqan xolos. Suyagini joyiga qaytaraman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'p harakatlanmasligini ayt. Ustoz, oyog'ingni tuzatishadi. Unga tayinla. Ustoz, siz yaxshimisiz? Ha, men yaxshiman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xavotirlanma, xo'pmi? Hey, men urinib ko'ray. Anna. Nima? Qoy. Qizlarga bunday munosabatda bo'lma. Qanday munosabatda? Mening aytishcha, Amerikada o'pich do'stlikni ramzi ekan. Shu xolos. Sabrsizlik qilmanglar. Bilaman, hali ancha bor. Mustos. Bopladi Mustos. Qani olg'a. Koptonur, koptonur, koptonur. Ahmoq. Ah,
masablah. Ehtiyat bol. Ustaz, ehtiyat bolin. Ustozim keldi. Ustozim ustozligining ta'sirini bergan. Undan kuchli emassan. Chiqib jang qilmasang, haqiqiy qo'rqoq bo'lasan. Nega yig'layapti? Unda green karta yo'q. Meksikaga qaytarishadi deb qo'rqyapti. Hoziroq ketishini ayt. Bu xonadan keta olmaydi. Zobit ruxsat bermaguncha bu yerdan chiqa olmaymiz. Yana bittasi keldi. Bu nimasi? Beshta emasmisiz? Yana bittasi kelmadi. Yana bittasi kelmadi. Rostdanmi? Hammangizga bir sirni aytaman. O'sha ablahni hozir so'roq qilyapmiz. Jamoat mulkini yo'q qilgani uchun uni hibsga olaman. Hujum qilganiga keyin boshqa jinoyatlari yuzimga tushirgani uchun. Hammangiz qoyil qildingiz lekin. Tashvishlanmang, o'zingizni himoya qildingiz xolos. Sizlardan faqat sudda ko'rsatma berishni so'rayman. Xo'pmi? U ketishimiz mumkin deyapti. Ortidagini nima qilamiz? Rahmat aytdim. Birga qo'limiz qilib qo'yaylik, bir rejam bor. Rahmat, rahmat. Rahmat. Sog'lig'ini asrashni ayt. Ha, sog'lig'ini asrasin. Sog'lig'ini saqlang deb aytyapti. Rahmat. Ular butun umr yashirinib yura olmaydi. Agar Pochilam ularni yollaydigan bo'lsa, bir necha yildan keyin shu yerda qolishga ruxsat olardi. Bunga shubham bor. Nega?
ustoz amerikalikni shogirdlikka oldi. Endi u hamma xorijliklarni yomon ko'ryapti. Agar bu uchta masxarabozga kungfuni o'rgatmoqchi bo'lganimni bilib qolsa, u meni o'ldiradi. Buni farqi bor. Bu tariqa yashirinishni qochishdan farqi yo'q-ku. Qolsang, sen ham yashirinasan. Qolaman deb kim aytdi? Qolasan. Men yashirinib yurmayman. Ustozga ham shunday dedim. Ustoz? Meni ustoz dema. Ustoz, ketmoqchi bo'lsang ketaver. Majburlab olib qolyapti dema. Ustoz, meni noto'g'ri tushundingiz. Ustoz, ochiqchasiga harakat qilmoqchi bo'lsang, bunga men javob bermayman. Ustoz, ba'zida nima deyotganimni bilmay qolaman. Xafa bo'lmang, bilaman, hozir sizga qiyin. Sizga yordam berish uchun qolaman. Maylimi? Iltimos, meni kechiring. Seni yordaming kerak emas. Meksikaliklarni shogird qilib olibsan. Ular keyin isyon ko'tarib seni peshlavhangni sindirishadi. Ustoz! Yo'qol! Endi ko'zimga ko'rinma. Nima bo'ldi, Oskar? Qamoqda meni chiqar deb qo'ng'iroq qildim. Qayerda yuribsan? Kechir, Jonni. Qanday qilib chiqding? Kartadagi pullarim tufayli. Ablah. Qanday muammo chiqdi? Qo'rqan quyonga o'xshaysan. Muammoga yo'liqdik, Jonni. Aksiyalarimiz arzonlashdi. Qulog'imizgacha qarzga botdik. Qayoqqa boraman, Oskar? Butun dunyo meni taniydi. Meni bu botqoqqa tushirding-ku. Xitoyga ketishimiz mumkin. Sen yulduz bo'lasan. Jahannamga ketasan. Samolyotga chipta olganing uchun rahmat. Hozir ketishing shartmi o'zi? Hali ko'p joylarni ko'rmading. Ustozimni ko'raman deb kelgan edim. U ketishimni tayinladi. Endi qolishim uchun sababni ko'rmayapman. Qolish uchun birorta ham sababing yo'qmi? Yo'q deb o'ylayman. Yaxshilab o'ylab ko'r. Xo'sh. Yo'q. Hey, sababini sen aytmaysanmi? Hozir aytishni mavridi emas. Mavridi emasmi? To'g'ri, avtobus yo'lga chiqyapti. Agar menga biror nima demoqchi bo'lsang, yetib olganimdan keyin menga xat yoz. Unda aytmoqchi bo'lgan gaplaringni yozishing mumkin. Tushunarlimi? Bo'ldi. Endi esa xayrlashamiz. Bo'ldi, xayr. Xayr. Endi do'st bo'lib oldik. Vajo bisi qansam. Mojala. Bo'pti, men ketdim. Ko'zlaringga biror nima bo'ldimi? Yo'q, hammasi joyida. Ha, yozishni unutma. Ustoz, ustoz, ustoz. Shogird. Ustoz. Bo'ldi. Narsalarimizni olib ketaylik. Alo, bu senmisan, qariya? Bilib qo'y, Anna qo'limizda. Uni yana tirik ko'rishni istasang. Nima? Nima deyapsan o'zi? Hoy, bu yoqqa kel. Bu yoqqa dedim. Uni gaplarini tarjima qil.
Xitoylik bilan gaplash. Alo, buyoqqa ber. Alo. Salom, ustoz Tak. Anna bizni qo'limizda. Ustozim sen bilan uchrashmoqchi. He, bu yigit xitoycha gapiryapti-ku. Nima? Quloq sol, qariya. Annani yana tirik ko'rishni xohlasang. Nima deyapsan, la'nati? Hey, o'zing la'natsan. Nima? Nega bunday deyapsan? Anna ustozimning qo'lida. Sen va seni shogirding bu yerga kelasizlar. Yarim soatdan keyin NRB binosida uchrashamiz. Agar kelmasangiz, Anna o'ladi. Nima? Uni o'g'irladingmi? O'g'irlaymizmi, yo'qmi? Manzilni yozib ol. Qalam. Qalam. Bo'pti, manzilini ayt. Uyushur xiyoboni 11:00. NRB binosi. Uyushur 11:00. Sababi nima? Qolishga nima sabab bor? Xo'sh, ko'zlarimga nimadir bo'lganini aytishimni xohlayapsanmi? Sen tentaksan. Seni ko'zingda muammo bor. Sababini ko'ra olmayapsan. Meni pasportim. Uni unutib qoldirdimmi? Yo'q, pastga tushib ketdim. Yo, xudoyim. Nimalar bo'lyapti? Kim avtobusni boshqarishni biladi? Kim avtobusni boshqara oladi? Avtobusni birontangiz boshqara olasizmi? Bu yerda nima qilyapsan? Katta rahmat. Ha, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat, og'ayni. Arzimaydi. Menga nima? Xavotirlanma, xavotirlanma. Nima bo'ldi o'zi? Hech nima bo'lmadi. Bo'l, pasportimni topishim kerak. Ikkinchi avtobusga chiqmayman. Taksida ketaman. Hey, nima qilyapsan? Ketdik. Bu yerda xat bor. Xat? Nima yozilgan ekan? Xitoy tilida o'qiy olmayman. Seni xitoylik deb o'ylabman. Bu yer juda qorong'u. Qani, ko'ray. May xonim, agar menga biron korxol bo'lsa, iltimos pochilamni meni shogirdim Jetga topshiring. Imzosi Chan Hu. Tak. Ha? Biron korxol? Nima? Ha. Bu yomonmi? Ha, yomon. Biron korxol deganing nimasi? Bu yaxshimi yoki yomonmi? Yomonligi aniq-ku. Biron korxol degani bu yomon.
NRB binası. NRB binası. Nima? Bu nima bo'ldi? Bu manzil. Bu qayerda? Qayerdaligini bilasanmi? Albatta bilaman. Unda nimani kutyapsan? Hoy, nega meni sudrayapsan? Oldin meni sudragansan, endi seni sudrayapman. Tegma! Ana, yetib keldik. Yuqori qavatga chiqib oldik. Saflan! Jenursin hammasi bilan qanday jang qilaman? Shu yerda qoling. Ehtiyot bo'ling, Takamaki. Qariyani yengib oldimga tiz cho'ktirib olib kelgan jangchi maktabimdagi eng yuqori dan sohibiga aylanadi. To'rtta. To'rt kishi hujumga. Bo'g'irsoz, sen ham jang qilmoqchimisan, a? Baqalo. O'rsan. O'n kishi. Yana o'n kishi. Yana. Yana o'n kishi. Bu yerda tezroq ketish kerak. Sen qayerda yuribsan? Tez yordam berish kerak, ovsar. Qani bo'l. Men ham aylanib yurganim yo'q. Mana buni olib keldim. Archadan. Qani oldik. Olga! Hujumga! Hamma jangga! Nihoyat. Ustoz, ustoz. Hali ketmadingmi? Yo'q, ketmadim. Xatni o'qidim. Meros bo'yicha yozilgani nima? Bo'ldi, bas qiling. Yetar endi, ustoz. Ustoz, ustoz. Shogird, malla sochdan ehtiyot bo'l, u juda ham chapdast. Bilaman, ustoz. U juda ham tezkor. Menga yordam bermang. Siz o'tirib dam oling. Nimalar deyapsan o'zi? Ajal,
o'yiniga xush kelibsizlar. Ularni yaxshilab ta'zirini berib qo'y. U meniki. Sizlar Annani qutqaringlar. Iltimos. Ehtiyot bo'l, u juda ham makkor. Sizlar esa Annani qutqaringlar. Alla! Uni qo'yib yuboringlar. Yo'q, yordam! Yordam bering! Yordam! Şe! Yordam! Yordam! Şe! Ustoz, ushla! Hay, sekirroq. Ushla, ushla, xola. Ustoz! Mana, mana, obla. Yordam! Ustoz, yaxshimisiz? Biz yaxshimiz. Taniki. Bizda hammasi yaxshi. Chalg'ima. Menda bir usul bor. Sen bilmagan usul. Jang qilish jonga tegdimi? Harakatlana olmayapsanmi? Endi nima qilmoqchisan? Yirmasa bular. Bo'l meni o'ldir. Xo'p, mayli. Tugataman. Yeah!
Bu maskarabozlarını kolga alın. Hiç kim kımırlamasın. Kollar boşka. Çayınızda kalın. Yoldan kaçın. Bu polisya. Haytaraman. Bu polisya. Sizni ko'rganimdan xursandman, ustoz. Ustozing ham seni ko'rganidan xursand. I'm going to miss you guys. You know what? I'm going to miss you. Could really? I just turn yeah, you really? Say, give me a kiss. Papa, I'm excited. Hey! Hey, Nichika! Takamaki? Hammamiz bo'pti. Xayr, bo'pti. Rahmat, xayr. Bo'pti. Endi shlyapam seniki. Xo'pmi? Ha. Rahmat. Hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Gider. Ablahlar. Hayır, gider. Hayır. Hayır. Bak, hayır. Hayır. Hayır, anne. Yo, yo, Takamaki. Yo, yo, yo. Zır. Kanada çekemez deyip eşittim, doğru mu? Amerika cüdekette aldın, şu yerine aylanmakçıman. Doğru, doğru et yapsan. İmkaniyatın koldan boy verme. Türlü devletlerge barıştan korkmayımız. Kıyaş ostudu biz Kıtaylıklar, her yerde yaşay olamaz. Bileman ustaz. Cet, daim ustazın bol olmayma. Menge kara. Sen ulgayıp kaldın, lekin barbır senge boladek münasabatta bulaman. Lekin bundan faydalanma. Heh, çündüm ustaz. Ustoz, ha, yorluğunu olup taşlamapsız. Tege korma. Tegme dedim, tegme. Ustoz, kare. Bunu arzon narxda aldım. Amerika'da ki yürüp keyin onu qaytarışım mümkün. Bunu yodda tut. Şimdi mi? Zarurat bolmasa pulunu soğurma. Kellen işlet. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, hayır, hayır. Bo'ldi. Hayır, ustoz. Hayır, yigitler. Hayır. Hayır. Bo'pti. Hayır, bo'pti. Bo'ldi, yigitler, yeter. Hayır. Keta qol. Bo'pti. Görüşkünce. Hayır. Hayır. Hoy, yorluğunu olup taşlamapsan ku. Uni qaytarsam bo'ladi. Ha, juda ham aqllisan. Bo'pti, xayr. Yaxshi bor. Xayr. Tezda bu yoqqa ko'rishguncha, ko'rishguncha qo'yma. Ha. Xayr. Men o'rnimga mayga salom ayting. Albatta, u hozir ishxonada. Unga xat yozishingni tayinladi. Xayr, bo'pti. Ishlab charchamasin. Xayr, xayr. Yaxshi etib oling. Ko'rishguncha, ustoz. Voy yolg'onchi. Los Angelesda qolmoqchiman deb ustozni aldading-a? Bu yerda sen nima qilyapsan? Menmi? Qolishing uchun senga sabab topib bera olmadim. Shunga sen bilan ketyapman. Hozirlashmayapsanmi? Yo'q. Sen qayerda yashaysan? Sen uyingda? Men uyimda? Nima uylanganmisan? Yo'q. Yaxshi, pasportimni olganimni tekshiray. Hozir. Voy jinursin. Voy jinursin. Unutganga o'xshayman. Unutdim. Ishonching komilmi? Yana bir marta ko'rib chiq. Hozir. Ko'raychi. Bo'ldi, menga ber. Bu meni kiyimlarim. Qani ko'raylik-chi. Hoy. Hey, qara. Ustoz. Barbir keta olmaysan, hujjating menda. Yana ko'rishamiz. Hayır. Yig'layapsanmi, kulyapsanmi? Meni pasportim yo'q. Shunga endi keta olmayman. Gonkongga o'zing qaytaverasan. Hayır, hayır. Gonkongda mehmonxona izlaysan, lekin ular hammasi band bo'ladi.
Bunu yeb ol. Film mening yurtim telekanalida dublyaj.路上欲喝一盅，想起好友姓钟，路上尘雾深山远景，此刻似形状，仿佛似我的家。落叶掠过似风。 酒与盅，虹桥横越海空，海鸟转叫天空，闪灯的那边花招牌下，不息的人浪总使我眼都花，作客意地似故事。 愿望顿时我意义，不偏不倚不终止。前途未见分岸，一往直前不差。